Turkiyaning Diyarbakir provinsiyasidagi Xani shahrida qo'poruvchilik sodir bo'ldi. Portlovchi modda qo'yilgan avtomashina politsiya mahkamasi yoniga kelib portlagan. Voqeada 20 dan ortiq kishi jarohatlangan, halok bo'lganlar to'g'risida hozircha aniq ma'lumot berilmagan. Hozirda voqea bo'lgan joyda tartib soqchilari va tez yordam xizmati ish olib bormoqda. Terakt kim tomonidan uyushtirilgani noma'lum. Biroq hukumat portlashni Kurd ishchilar partiyasi yoki Islom davlati terrorchilar guruhi uyushtirgan deb taxmin qilmoqda. Afg'onistonning Jalolobod shahridagi portlashda 12 kishi qurbon bo'lib, 40 ga yaqin jarohat oldi. Voqea o'tgan sutkada sodir bo'lgan. Unda xudkush kelib, akademiyadan qaytayotgan harbiylar oldida o'zini portlatgan. Jarohatlanganlar kasalxonaga yetkazildi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, terakt Taliban radikal harakati tomonidan uyushtirilgan. Ta'kidlab o'tsak, Jalolobod Nangarhar provinsiyasining markaziy shahri. Mazkur shaharda bu vaqtgacha bir qancha terroristik hujumlar bo'lgan.